Faqat mutaxassis farqlay oladi buni. Bu sindrom to'g'risida aniq eshitmagansiz. Sababi bu sindrom 20 mingta boladan bitta uchraydigan genetik sindrom hisoblanadi. Williams sindromi to'g'risida gapiryapman. Williams sindromi bolajonlarimizda kelib chiqish sabablari bu 7 xromosomani mutatsiyaga uchraganidan kelib chiqadi va bu sindrom asosan yuz ko'rinishida namoyon bo'ladi. Katta lablar, ko'z sohasini bo'rtib chiqishi, qoshlarini yo'qligi, hamma bolajonlarimizni ko'rinishi bir xil holatda, genetik buzilishi hisobiga bir xil holatda bo'ladi. Va eng asosiysi, bu diagnozli bolajonlarimizda norma holatda kalsiysi 30 bo'lsa, bu bolajonlarimizni kalsiysi 300 bo'lib chiqadi, normadan 10 barobar ko'p bo'ladi. Va eng qiziqarli tomoni, bu bolajonlarimizni musiqaga bo'lgan qiziqishlari juda ham yuqori bo'ladi. Bunaqa diagnozli, bunaqa sindromli bolajonlarimizdan keyinchalik juda ham katta muzikantlar chiqishi mumkin. Hozirgi kunda menga xuddi shunaqa diagnozli bolajon kelyapti. Bu bolajon bilan bizni mustahkamlovchi massaj qilib, bu bolajonni, xudo xohlasa, yurg'izish maqsadidamiz.